Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari va Azmi Mebel. Kirib kelayotgan hayit ayyominglar muborak bo'lsin. Musofirda yurganlar, qadrdonlar, mana kimga qanaqa цвет da, kimga qanaqa holatda, qanaqa dizaynda desanglar, Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка bor. Kelishib turib, доставка sini qilib beramiz. Uzunligi 2 metr, bo'yi ham 2 metr, narxi 2 million so'm. 2 million so'm. Yo'q, menga kafelligi deydiganlarga esa uzunligi 2 metr, bo'yi ham 2 metr, 3 million so'm. 2 million so'm. Bunimiz ham 2 million 200 ming so'm. Sababi bu akril, bu laminat. Bu laminat, bu akril. 2 million 200 ming so'm. Bunimiz esa 2 metr, bunimiz narxi 2 million so'm. Va uzunligi 2 qira, bo'yi ham 2.30 размер da 4 million so'm. 1.70 imiz narxi 1 million 800 ming so'm. Bunimiz 2 million so'm va 2 million so'm. Bunimiz esa 2 million so'm. Kimga qanaqa цвет da xohlaydiganlar bo'lsa, Xudo xohlasa, aloqaga chiqsanglar, chiroyli holatda O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка, yo'l kiranglarga oz-moz o'tib beramiz, xolos. Ko'p emas, oz-moz o'tib beramiz. Kimga qanaqa цвет da desanglar, Xudo xohlasa, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Yoqqan bo'lsa, bittadan layk, komment kutib qolaman. Kim qayerdan kuzatayotgan bo'lsa, заказной desanglar, заказной ishlar ham, Xudo xohlasa, qilib, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda заказной ishlar ham qilib beramiz. Mana 2 metr holatlari 3 million 500 ming so'm, uzunligi 2 metr, buyog'i bo'yi ham 2.35, 3 million 500 ming so'm, 4 million so'm, 4 million so'm. Mo ikkovi 4 million, 3 million 500. Rangi o'zgarsa, pul o'zgarmaydi. 3 million, 4 million so'm, 4 million so'm, 3 million 500, 3 million 500. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка. Kimga qanaqa цвет da desa, xohlagan цвет larida yasab, chiroyli holatda qilib tayinlab beramiz. Kimga yo'q, meni uyim 2.60 заказной holati desanglar, заказ iga qarab, bo'yiga qarab yasab ham beraveramiz. Obunachilar, hayit ayyominglar yana bir bor muborakli bo'lsin.